assalomu alaykum aziz tindoshim kanalimizga xush kelibsiz bugun judayam ko'pchilik ayollarni albatta qiziqtiradigan video bu homila suvi nima uchun loyqalanadi homila suvi loyqalanishiga umuman sabablar nima bu nimalarga olib keladi va ta bu holatda biz nima qilishimiz kerak aynan mana shu haqida biz to'liq sizlar bilan suhbatlashamiz umuman olganda bilasizmi ma, mana shu homila suvi onani qornidagi homilani umuman o'rab turadigan suyuqlik hisoblanadi homilani tashqi ta'sirlardan himoya qiladi uni to'g'ri o'sishiga va albatta to'g'ri nafas olishiga har taraflama sog'lom bo'lishiga kattagina rol o'ynaydi aynan homila suvi ba'zilar homila suvi ancha ko'paygan yoki kamaygan yoki bo'lmasam homila suvi anchagina loyqalangan desa ular hech qisi yo'q o'tib ketadi deyishadi lekin qog'onoq suvi bilan bunaqa o'ynashib bo'lmaydi chunki u bola uchun katta ahamiyatga ega homilangiz qimirlashi uchun anchagina qulaylik yaratadi Keyin o'rinda homilaga kislorod yetkazib beradi oziq moddalarni yetkazib beradi keyingi o'rinda eng muhimi bilasizmi bolangizni kindigi o'ziga aylanib o'ralib qolishidan asraydi ba'zi bolajonlarda bilasizmi mana shu kindigi hatto bo'ynigacha o'ralib qoladi chunki homila suvi juda yam loyqalangan bu bolangizga umuman noto'g'ri ta'sir o'tkazadi ba'zan homila suvi judayam kamayib ketgan bu holatda bola yaxshi aylana olmaydi ba'zan homila suvi ko'payib ketgan homila yaxshi rivojlanaolmaydi yaxshi o'ziga ves yig' olmaydi mana shuni natijasida ham homila suvi judayam katta ahamiyatga ega ana endi shu o'rinda yana bir savolga javob berib o'tib ketsam albatta ayollar yozib qolishi mumkin umuman ah, olganda homila suvi normada qanday bo'lishi kerak shu haqida aytib o'tsam bilasizmi 10-11 haftalikda normal holatda 30 ml bo'lishi kerak 13-14 haftalikda 100 ml. homila suvi keyingi o'rinda o'n yetti yigirma haftalikda to'rt yuz millilitr atrofida bo'ladi o'ttiz olti o'ttiz sakkiz haftalikda bilasizmi bir litr hattoki bir yarim litrgacha ko'payadi lekin mana shu suvdan kam bo'lgan taqdirda mana shu miqdordan kam yoki ko'p bo'lgan taqdirda albatta shifokoringiz zudlik bilan shifoxonada yotib kerakli ukollarni olib davolanish tavsiya etiladi keyingi o'rinda homila suvi normal holatda shaffof tiniq rangda bo'lishi kerak lekin yashil rang ko'ringanda uzi tekshiruvda albatta bu holatda sizda homila suvi loyqalangan deyiladi keyingi o'rinda bu birozgina pushti rangda bo'lgan taqdirda zudlik bilan albatta chora tadbirlar ko'riladi bu holatda sizda homila atrofida homila suvida qon bor degani asosan o'ttiz yetti haftalikdan keyin judayam ko'pchilik ayollarda homila yo'ldoshida erta qarish paydo bo'ladi ba'zan esa homila yo'ldoshida ko'chishlar paydo bo'ladi mana shuni natijasida ham albatta homila suvida birozgina qon paydo bo'lishi mumkin ya'ni pushti rangga aylanishi mumkin keyingi o'rinda albatta moddalar almashinuvi natijasida albatta homila yo'ldoshi anchagina zaiflashgandan keyin bu to'g'ridan to'g'ri homila suviga o'z ta'sirini ko'rsatadi va albatta o'ttiz yetti haftalikdan keyin bu holatlar sizda yuz berganda albatta siz zudlik bilan shifoxonada yotishingiz tavsiya etiladi lekin homila yo'ldoshida kuchli ko'chishlar paydo bo'lgan taqdirda albatta sizni zudlik bilan kesirchak kesish yo'li yordamida bolangiz eson omon bag'ringizga olishingiz tavsiya etiladi ana endi homila suvi nima uchun loyqalanadi eng birinchi o'rinda albatta birinchi trimestr ya'ni 12 haftalikgacha asosan siz kuchli gripp bo'lgansiz lekin o'zingizni umuman avaylamagansiz oxirigacha davolanmagansiz va albatta buni asoratlari ikkinchi va uchinchi trimestrlarda homilangizga ko'rsatadi keyingi o'rinda infeksiyalar jinsiy infeksiyalar ham homila suvini loyqalashishiga olib keladi asosan homila suvi ko'payib ketishiga va loyqalanib ketishiga eng katta sabab deb bakteriyalar va viruslar mana shu infeksiyalar asosan a, sabab deb olinadi bu holat aniqlanganda albatta faqatgina eng birinchi o'rinda ko'riladigan chora tadbir infeksiyalarga qarshi kurashish bo'ladi lekin homila suviga ahamiyat berilmagan taqdirda homila yuragidagi teshiklar yopilmay qolishi mumkin bu yurak porogi ya'ni bolada tug'ma yurak porogiga olib kelishi mumkin keyingi o'rinda homila suviga infeksiyalar bemalol borib joylashadi va homila bu ketishda nafas ola olmaydi, unga kislorod yetib bormaydi foydali vitaminlar yetib bormaydi oziq moddalar yetib bormaydi natijada homilangiz o'sishdan to'xtaydi yoki bo'lmasam qandaydir nuqsonlar bilan tug'iladi shunday ekan homilangiz qandaydir nuqson bilan yoki muddatdan oldin tug'ilmasin desangiz albatta o'z salomatligingizga katta e'tibor qaratishingiz kerak shifokor maslahati bilan barcha dori darmonlarni olganingizdan keyin uy sharoitida ko'proq ko'katli salatlar iste'mol qilishingiz tavsiya etiladi keyingi o'rinda albatta homila suvini loyqalanishini oldini oladi toza suv iste'mol qilish doim tavsiya etiladi Xomila suvi kamayib ketishida ham albatta toza suv iste'mol qilib yurish tavsiya etiladi toza suv bilasizki xomila suvini tozalash xususiyatiga ham ega keyingi o'rinda sizga ko'proq anor sharbati ichib yurish tavsiya etiladi bu ham homila suvini tozalashga katta yordam beradi ya'ni unda juda yam ko'p foydali vitaminlar bo'lganligi uchun u bolaga yetib bora oladi keyingi o'rinda albatta olma sharbati har xil bozordan olingan soklar emas albatta tabiiy sharbat iste'mol qilib yurishingiz tavsiya etiladi keyingi o'rinda bilasizmi qizil lavlagi salata yeb yurish va qizil lavlagini sokini albatta sharbatini iste'mol qilib yurish ham tavsiya etiladi bu ham homilangizga aynan homila suvi layqalanganda keyingi o'rinda esa albatta sizda har xil qon kamliklar paydo bo'lishida judayam yaxshi mana shunday holatlar yuz berishini oldini oladi keyingi o'rinda qovoq sharbatini iste'mol qilib yurish ham sizda organizmingizni tiklaydi o'zingizni yaxshi ushlashingizga va homilaga kerakli vitaminlarni yetkazib berishga kattagina yordam beradi keyingi o'rinda aynan qovoq bilan birgalikda sabzi sharbat iste'mol qilish ham organizmingizda bakteriyalarga qarshi immunitetni paydo qiladi keyingi o'rinda homila suvi loyqalanganda eng birinchi bo'lib albatta biz anor sharbati bilan nok sharbatini iste'mol qilishni tavsiya qilamiz bular albatta homila suvi loyiqalanib ketishini yaxshigina oldini oladi bular albatta kerakli ukollar svechalar tabletkalardan tashqari yeydigan mahsulotlaringiz hisoblanadi keyingi o'rinda malina sharbati yoki malinali choy iste'mol qilish ham tanangizga immunitetni umuman yaxshigina ko'taradi butun organizmingiz har xil infeksiyalarga qarshi kurasha oladi xuddi shu bilan birgalikda klyukva sharbati klyukvani yaxshilab qaynatib iste'mol qilsangiz ham ularda s vitamini bo'lganligi uchun organizmingizga kerakli vitaminlarni yetkazib beradi keyingi o'rinda mana shu umuman bakteriyalarga qarshi immunitet tizimi yaxshigina kuchayadi va albatta natijada har xil bakteriyalar infeksiyalar sizni organizmingizga kirib bora olmaydi xuddi shunday namatak damlamasini ham har xir zamonda bo'lsada iste'mol qilib yurish asosan homilador ayollarga tavsiya etiladi ular gripp bo'lib qolishni ya'ni gripp virusi sizga darrov yopishmasligini keyingi o'rinda albatta immunitet tizimingiz mustahkam bo'lishiga kattagina yordam beradi eng muhimi homilangizni ahvolidan doim xabardor bo'lib turing har bitta xatti harakatingiz homilangizga yaxshi tomonlama yoki yomon tomonlama <imitation> ta'sir <imitation> qilishi haqida doim o'ylang keyingi o'rinda homilangiz sog'lom tug'ilishi albatta sizni ham qo'lingizda ekanligini unutmang bugungi ma'lumotlarim ham albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman bizni kanalimizni yanada kuzatib boring kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling eng muhimi o'zingizni doimo ehtiyot qiling farzandingizni ham asrab avaylang